İmam müstahkem bo'lmasa kitti. Ana hozirgi kunda bitta tabib chiqyapti, doppini kiyib olgan, yelkasiga o'rib qo'yib, ana tuzaldingiz. Sizda kasal yo'q. Desa odamlar ochilib turibdi eshigining tagida. Dajjal chiqsa borib daddolni oyog'ini o'padi shular. Bu kishina dajjal bu. Bu katta dajjal chiqqanda bulutga aytadi, "Ho, bulut, bu yoqqa kel" desa bulut oldiga suzib keladi. Yoq desa yomg'ir yog'adi. Daraxtga ko'kar desa ko'karadi. Meva solsa meva soladi. Odamlarning ko'zini oldi. Buni ko'rgandan keyin nima bo'larkin-a? İmanı bütün adam kaladı.